Yakkabog'ga yetib keldik. Mana bu yangi obyektimiz. Kichkinagina mo'jazgina xonaga 250 kilogramlik uskunani o'rnatishimiz kerak. Holati. Hech narsa faqat devorlar qilingan. Bugun ishni boshlaymiz inshaalloh. İşini ketishga qilishligi ma'lumot beriladi. Buni to'la qotib olsam bo'ladimi? Şöyle hani kenarı basıp şöyle. Ha. Bunu basıp kırmayı. Böyle bir altı yastan gözü. Kechga yaqin ishlarni natijasi. Bu kadar holat qo'yganda mana hozir kechqurunga qarab bir kunda shunaqa o'zgarish bo'ldi. Alloh nasib qilsa ertaga hamma joyni ishlatamiz degan niyatdamiz inshaalloh. 250 kilogramlik kompaktgina mo'jazgina uskuna. Bitta xo'jalikni bemalol ta'minlashga yetadi.